Shu yilning 12-dekabr kuni Toshkent viloyatining Qibray tumanida ayol kishining jasadi topilgan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar bermoqda. O'tkazilgan sud tibbiy ekspertizaning xulosasiga ko'ra, u nafas yo'llarini qon bilan berkelishi aspiratsiya natijasida kelib chiqqan mexanik asfiksiya, burun suyagining yopiq siljib sinishi, bosh miya va o'pka shishidan vafot etganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, ko'rilgan choralar natijasida ushbu jinoyatni Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi N.M. sodir etganligi aniqlanib, ushlangan. Hozirda tergov davom etmoqda.